assalomu alaykum hammaga shirin dunyo kanaliga xush kelibsiz bugun yana bitta juda ham mazali va yumshoqqina bo'lib chiqadigan mazasi og'izda qoladigan antiqa ko'rinishdagi tvorogli nachinkali pishiriq tayyorlaymiz tayyorlanishi ham osongina birinchi bo'lib xamirini tayyorlab olamiz pishirig'imizni 50 ml iliqdan issiqroq sutga yarim choy qoshiqdan sal kamroq quruq xamir tur solib yaxshilab aralashtirib olamiz drojasi erishi uchun ustini yopib 5 minut davomida stol ustiga qoldiramiz 300 yuz silliq turdagi tvorogimiz ustiga 120 yuz shakar 1 dona tuxum va xona haroratida yumshatilgan 100 gramm sariyog' qo'shamiz Men sariyog' ishlatdim margarin ishlatsak ham bo'ladi 1 choy qoshiqda vanilin shakar qo'shamiz yarim choy qoshiqda tuz va boyagi eritishga qo'yilgan drojali massani ham qo'shamiz hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz bir xil suyuq massa hosil bo'lgunicha endi quruq masalliqlarimizni qo'shamiz 300-350 g atrofida un bir choy qoshiqda qavartma qo'shamiz разрыхлитель ya'ni elakdan o'tkazib olamiz qorishtirib yumshoqqina qo'limizga yopishmaydigan xamir tayyorlab olamiz bu xamirdan xuddi shu retsept bo'yicha tvorogli rogaliklar tayyorlaganman kanalda retseptini topishingiz mumkin xuddi shu xamirdan bu pishiriqni tayyorladim tayyor xamirimizni ustini yopib o'ttiz minut davomida xona haroratida oshirishga qoldiramiz bu orada nachinkasini ham tayyorlab olamiz yuz gramm maydalangan yong'oqqa sakson yuz gramm atrofidagi asal solib yaxshilab qorishtirib aralashtirib olamiz mana tayyor bo'ldi birinchisi chetga qo'yib turamiz buni ikki osh qoshiqda shakarga bir choy qoshiq dolchin kukunidan qo'shamiz кориц ya'ni aralashtirib olamiz buni ham buni ham chetga olib qo'yamiz va o'rtacha kattalikdagi 4-5 dona olmani po'stidan tozalab videoda ko'rsatib o'tganimdek qilib ichlarini tozalab olamiz maxsus pichoqcha yordamida danakli joylarni oldim oddiy pichoqda ololsak ham bo'ladi chuqurcha hosil bo'lishi kerak olmani ichiga nachinka qo'yilishi uchun hammasini xuddi shu usulda tozalab tayyorlab olamiz va boyagi shakar bilan dolchinli aralashmani qo'shamiz yaxshilab aralashtirib olamiz bu idish kichiklik qildi shuning uchun kattaroq idishga olib aralashtirib oldim Juda ham mazali chiqadi lekin agar e, dolchinni xohlamaganlar qo'shmasdan faqat shakar o'ziga bela olsa ham bo'ladi bu arada mana xamirimiz ham oshib chiqdi yarim soat vaqt o'tdi Juda ham ko'p oshish shart emas xamirni ozgina oshadi stol ustiga olib xamir bilan ozgina ishlab olamiz va bir xil kattalikdagi bo'lakka ikkita bo'lakka bo'lib olamiz xamirimizni tayyor xamirdan zuvala qilib olamiz silliq qilib tayyor zuvala qilingan xamirlarimizni bittasini chetga ustini yopib qo'yib turamiz va birinchisini yoyib olamiz kattaroq to'rtburchak shaklda yoyib olishimiz kerak agar stolimizga yopishsa ozgina un sepib yoyishimiz mumkin judayam ko'p emas keragicha un sepib yoyib olamiz xamirni qanchalik mana qalin yupqaligini ham ko'rsatib o'tdim pishiriq qog'oziga ko'chirib olishimiz kerak agar pishiriq qog'oz bo'lmasa oddiy patnisda tayyorlasak patnis o'ziga ko'chirib olamiz va ikkinchi xamirni ham xuddi shu tarzda bir xil kattalikda birinchisidek kattalikda yoyib olishimiz kerak bunisini ham olb olamiz endi nachinkasini to'liq holatida tayyorlab olishimiz kerak olmalarni ichini ya'ni boyagi yong'oqli asalli aralashma bilan to'ldirib chiqamiz beshta o'rtacha kattalikdagi olma ishlatdim tadan bo'lganimizda o'nta olma bo'ladi va shu xamir va nachinkasi hammasi ortib ham qolmasdan yoki yetmay qolmasdan bir biriga to'liq to'g'ri keladi tayyor ichini to'ldirilgan olmalarimizni xamir ustiga oralaridan joy qoldirib terib chiqamiz va ikkinchi e, yoyilgan xamir bilan yopib olamiz chetlarini tortib hamma joyni yopamiz ikkinchi xamirni biroz kattaroq qilib yoysak ham bo'ladi ya'ni erkinroq qilib ustini yopish kerak va shu ko'rsatib o'tilgan dumaloq shakldagi forma bilan kesib chiqamiz xohlamaganlar agar dumaloq forma bo'lmasa yoki o'zi umuman shakl berish xohlamaganlar xuddi shu usulda pichoq bilan kesib kesib to'rtburchak shaklda qilib pishirib olsa ham bo'ladi yoki o'zini o'sha holatida pishirsa ham bo'ladi xamirni kesib taxlab bo'lganimizdan keyin hamma pishiriqlarimizni xamirni ya'ni chetidan ortib qolgan xamirlarni yoyib yana shu usulda kesib shakl berish uchun lentachalar kesib oldim albatta bu jarayonni qilish shart emas shunchaki chiroyli ko'rinishda chiqish uchun e, va aynan shu videoni tayyorlagan kunim boshqa videolar ham olingan edi charchaganim sababli oddiygina qilib judayam unaqa chiroyli fantaziyalar kelmadiyu shunchaki shu usul xayolimga keldi va shu usulda bezatib tayyorladim tepa pasti baravar qizitilgan duxovkada 170 gradusda 25-30 minut davomida pishirishga qoldiramiz va juda ham chiroyli bo'lib qizarib pishib chiqadi hamma joyi to'liq pishadi va juda ham yumshoq bo'ladi bu paytda men issiq paytda birdaniga kesib ko'rsatganman yumshagandan keyin juda ham juda ham mazali chiqadi xamirlari песочный va yumshoq bo'lib chiqadi Olmalar to'liq pishgan yumshoqqina bo'lib og'izda eriydigan va mazasi ham esda qoladigan darajada juda ham mazali chiqadi albatta tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman va videolarimga layk like bosish esimizdan chiqmasin yana keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'ling